muolajalar seni qoniqtiryaptimi? Ko'rinlar, tibbiy ko'rinlar bo'lyapti, hamshiralar, vrachlar. Ha, qolaversa shu sizni kelib ko'rib ketadigan konsultantlar. Tarazi joy beradi. Sohalarda, maçta segmentlerde kukarigen, şilinge, tırnalgen, jarohatlar borligi aniqlandi. Biz barcha klinika rentgenologik tekshiruvlardan o'tkazdik. Xulosamiz yopib kelaman ishlar bosh miya chayqalishi, boshni ikkala chakka tepasi olib yumshoq to'qim azalatishi, tırnalgen, şilingan jarohatlar borligi bilan ikki tomonlama parabital gematomasi. Tananın ko'plab sohalarida ko'kargan, qizargan, shikan ishlangan jarohati borligi va qorin yuzasi yumshoq to'qimasi latishi tashxisi bilan shoshilinch tez tibbiy yordam bo'limiga bo'limda barcha kerakli klinik tekshiruv o'tkazdik. Muolajalar tavsiya qilindi. Muolajalar olindi. Ahvol biroz yaxshilangiz. Rejali bemorni rejali davolash tavsiyasi bilan rejali jarohlik bo'limiga o'tkazib, reabilitatsiyani davom etkazish tavsiya qilindi va shu asosda muolajani davom etkazamiz. Hozirgi kunda bemor ahvoli stabilniy holatida,